came here yesterday to men pokistondan saylovlarni kuzatish uchun keldim kecha kechqurun ba'zi saylov uchastkalariga tashrif buyurdim ta'kidlash joizki tashkiliy masalalar uchun mas'ul bo'lgan shaxslar nafaqat tashkiliy jihatdan tayyor balki ushbu sohadagi qonunchilikni ham yaxshi bilishar ekan saylov uchastkalari davlat maktablarida ochilgan jarayonga ushbu maktablarning o'qituvchilari ham jalb qilingan barcha uchastkalarda nomzodlar va saylovchilar ro'yxati keltirilgan o'zbekiston markaziy saylov komissiyasi jarayonga mas'ul bo'lgan barcha shaxslarni o'rgatish bo'yicha katta ishlarni amalga oshir xorijiy kuzatuvchilarga yaratilgan shart sharoitlar uchun o'zbekiston hukumatiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz <laughs>